Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Yana bir bor mana video qilyapmiz. O'sha cho'kib ketgan 94-yilgi kelin masalasida kelib, BFI raisiga yuzlandik. Zohidon BFI raisini oldiga keldik. Va oilani qo'llab-quvvatlash bo'yicha rais o'rinbosari hamda Rasul aka raisimiz holat bo'yicha kichik oydinlashtirib bering. Bu oila qanaqa oila edi? Nima sababdan bu darajada stressga tushgan yoki shu darajaga kelgancha sizlar birorta yordam berdilar endi nima bo'lgan holat bo'yicha shunga oydinlik kiritib bering. Sog'ida mahalla fuqarolar yig'ini Qo'rg'oncha ko'chasi 22 uyda istiqomat qiluvchi oilamiz. Jami oila 9 kishi yashashadi. Buni o'sha 2017 yilda oila sharoiti o'sha oila kelishmovchilik bo'yicha turmushidan ajralgan bitta kelin oilasi bo'lgan. U bo'yicha biz ayollar daftarining ikkinchi bosqichiga kasbga o'qitish istagini bildirgan xotin-qizlarga toifasi bo'lganman. Uni o'sha qayta kasbga o'qitib, ishga joylashtirganmiz. Bu Ergash va Mavludaxon bilan o'sha oralardagi o'sha oxirgi yilda o'sha ozgina aytishuv bo'lgan, unaqa qattiq janjal bo'lmagan deb aytishyapti. Endi gaplashdik u qiz bilan. Lekin bu qiz nima ish bilan band bo'lgan. U qizimiz nariga o'sha Nishon va Gulmiraxon bola tarbiyasida bo'lgan 2020 yil avgustda tug'ib tuqqan xonadon egasi 10 yil mana shu mahallamizda ko'cha boshilik qilgan. Chunki namunali oilalardan biri bo'lgan. Chunki o'sha mahallani ko'cha boshchisi bo'lib, oqsoqoli bo'lib, to'g'ri bo'lguncha oqsoqolning vazifasida bo'lgan. Undan keyin boshqa saylandi. O'sha 2020 yil 20 avgust kuni vafot etgan u. Endi bu Gulmiraxon o'sha o'tgan yili bolalar nafaqasiga nima topshirganda 1 yil bolalar nafaqasi olishdi. Va Mavludaxonda o'sha eshigidagi qaynisinisi bo'yicha ko'proq gap ketyapti. Odamlar shu janjal qilgan, urushgan doimiy yomon holat bo'lgan deb odamlar o'ylayapti, lekin bu Mavludaxon bo'yicha biz ish qilganmiz. Buni 4 marta o'sha Bo'ston mahalla fuqarolar yig'iniga Ergashib Erkinjon degan bolaga turmushga chiqqan. U bilan biz o'sha yarashtiruv ishlarini qilganmiz. 4 mahalla yarashtiruv ishi bo'lgan, 1 marta o'sha kengashda ko'rilgan, 3 mahalla uyga borilgan. Lekin ikkalasi ham yashashni xohlamagandan keyin oila endi oxiri o'sha ota-onasi uyiga kelishga majbur bo'lgan bu qiz. Yelligin turmush o'rtog'i shu paytgacha ajrimiga yarjiza berilsa ko'nmay kelyapti. O'sha oxirgi marta o'sha 7-yanvar kuni ayollar daftarining 3-chi bosqich shakllanishi bo'yicha biz so'rovnoma to'ldirib edik. O'sha so'rovnoma to'ldirgan kunim ikkalasi bilan gaplashganman. Nishonim va Gulmiraxon o'sha men bilan ko'rishdi, gaplashdi. Siz 94-yilsizlar, siz demak yoshlarga to'g'ri kelasiz dedim. U keyin ketdi, men Gulnima bilan gaplashmadim. Mavludaxon, ajrimingni bekor qildir, endi turmushga chiqqin, endi bolang katta bo'lib qoldi. Oxirgi savolim shu bo'ldi. Desam, opa, qayerga nima yerim ko'rmayapti, alimitim vaqtida to'layapti, bolamni xabar olib turibdi. Nima qilay, shu paytgacha mana ajrim qilmadi, menga ham tuz yaxshi yo'llardan chiqyapti. Rosa suv ichib turgan ekan o'sha kunlari. Nima suv ichib turibdi, lekin ajrim bekor bo'lmayapti, meniki ham bo'lmayapti. Bolam katta bo'lib qoldi. Xonam ham turmushga beraman deyapti dedi. Yaxshi o'tiribsizlarmi dedi. Yaxshimiz dedi. O'sha nima kuni borib gaplashib, aytdim sen ayollar daftariga bu safar olmayman. Ham kredit olgansan dedim, ham ish bilan joylashgansan. Bu safar endi ayollar daftariga olmayman, lekin 10 yillik shartnoma asosida nima yerga ro'yxatga kiritib qo'yamiz sizlarni dedim. Akalaringiz yaxshidan kelib qolsa, shu yerda ishlayverasizlar deb gaplashib keldik. Kelyapti shunaqa imtiyozli un keladi bizga. O'sha undan o'sha erkaklarimiz Rossiyadan kelguncha dedi, yordam berib turing dedi. O'sha yerda o'zi ham men muammosini hal qilib, nima ko'cha boshiga telefon qildim. Shularga shunaqa har oyga bu ayollar o'zi qolishdi. Har oyga shu undan berib turing desam bo'pti dedi. O'sha oy un keldi, unda ham berdik. Boshqa muammo yo'qmi desam, erkaklar Rossiyada dedi, u ham ishlashyapti, gaplashib turibmiz. Pul kelib turibdi dedi. Muammo yo'qmi desam, yo'q dedi. Shu oxirgi o'sha 7-yanvar kuni gaplashib keldim men. Keyin o'sha hokim o'rinbosari nima qilib yurishgan ekan, shunaqa o'sha mahalla ko'cha boshchisi, hokim o'rinbosarlari, yoshlar bo'yicha o'rinbosarlar ular ham kirishdi. Ular o'zlari masalasi bo'yicha kirishdi, ular fevralda kirishdi. 3 fevral kuni kirishib, ular ham aloqa so'ragan, o'sha qiz bilan ham gaplashgan yoshlarimiz. Endi bola tarbiyasidaligi uchun uni ish taklif qilinmagan. Shu holat endi o'sha 19 fevral kuni onasini ko'rgani ketgan. Onasini ko'rgani ketib 20 fevral kuni kechki paytga kelyapti. 20 kuni ertalab telefon qilyapti qaynonasiga, shunaqa men yana bir kun kechgacha qolaman. Onamga kartochka ekishib ketaman. Sen mayli deyishyapti, ruxsat beryapti. Kechgacha kartochkasini ekishib onasi uydan kechki paytga kelyapti. O'sha kechki payt kelganda shu nima
Yani bundan aldım, üç gün aldım, barıp yiyeceğim bugün. Şu ekelersek yemiş ettin ama size ona izi olgu olsa, şimdi ben deyim ona, ben de deyim ona, ben de deyim ona, ben de deyim ona. İkelersi cinti tartışken, lakin ona sen mesela ki de bugün gelip, ki onu yerleştir, bari sen özün dişindik, sen özün dişindik. De bunu yüge kırız var, ben o kadın da kıldım diye, bu yüge kırıp yedi, yatış için kırıp yedi. Bolası kulak kaldı, bolasını kütarıp kırıp yedi, bolasını beş gebeyler, canını sahip yatken bugün. Ertalab kim bolalar bahçaga o'tgan kirganda bola uyda hech qanday o'yin yo'q bo'lgan. Bitta narsaga tushunmayapman, topa. Ayrimlar aytibdi, ajrashib ketgan deyapdi. Ayrimlar aytibdi, ajrashmagan o'sha kelkiyuvni uyda yashagan deyapdi. Kimdi? O'sha kelinchagida. Kelin nimaga ajrashadi? Oilasi narsa yaxshi yashagan. Xalimjon bilan mana kuyov bilan gaplashasizlar. Kuyov bilan ular juda yaxshi yashashgan. Ular unaqa juda inoq oila bo'lgan. O'zini eridan bilmayman. Eri ham aytibdi, eri shunday Rossiyadan kelishi bilan hamma nima bo'lib qoldi. U ular juda aytyapti, men bu tilla ayolim. Hatto o'sha qaynatasi ham har gaplashganda Shahnozaxon kelinga yolchiganmanda tilla keldim bor deydi. Uni tilla kelinim deb maqtashardi. Chunki juda ham esli qiz, juda ham bunaqa birovga gapirmaydigan yuvosh qiz edi. Hammamiz ham hayron bo'lyapmiz hozir. Bir kun oldin juda katta urush bo'lgan deyishyapti. Odamlarni gapi bo'yicha. Ha, endi odamlar shu. Kechpayi juda katta urush bo'lyapti deb bo'lgan deyapti. O'shanda xabaringiz yo'q. Yo'q, o'sha katta urush bo'lyapti deganligi uchun. Yo'q, o'shani yashirmay to'g'risini aytayapman. Mana men o'sha Mavridaxon bilan janjal bo'lgan. Yo'q, janjal menga mundoq aytayapti. Opa deyapti. Menga telefon qilyapti. Endi u qizni ham chunki hozir telefon qilyapti-da, men 2 kun oldin telefon qilyapti. Opa deyapti. Nimaga hamma meni ushlab olyapti? Balki boshqa vaziyat bo'lgandir. Chunki uyga ham borib kelgan. Nimaga hamma meni o'sha ku Ya onam yolg'iz eksiyam onam deytgani qiyin nima onamni xafa qilib uyga ketibsiz deb shu gapirganim uchun ham o'zini shu ikkita bolasini bokanoga tashlab yuboraveradimi? Nimaga faqat mendan ayib qo'xtanishyapti? Boshqalar xondan ham ko'rishsin, o'rganishsin, u onasi bilan gaplashsin degan gaplar deyapti. Nima qilib bo'lmaydi? Endi u yon qo'shnisi g'opparva savodlar o'sha bizni faolim, o'sha mahallani nimasi, dasturxonchisi. Men aytdimki, baqa chaqirdim. Chetda duvoling bitta ekan. Faqat shu duvoldan qarab gapiraman deyapti-da. Janjal bo'lganmi? Oldidan bo'lgan, hali hozir odamlar gapi bo'yicha janjal bo'ldi deyapti-yu. O'shanaqa holatlar oldin bo'lganmi? Oldingizdan muhokama qilinganmi? Yo'q, oldin bo'lmaganda. Men o'shaning uchun o'zim ham o'zimiz ham masalan vijdonimiz qiynalyapti, o'ylanyapmiz, nima bilmadik ekan. Keyin o'sha aqa telefon qildim. Aqdagi o'sha yon qo'shnisi, ular opaxon bitta qozi ovqat qilib tarqatib yeyishar ekan. Mina opaxon va Mina opa onasidan so'raychi dedim. Biror marta borib o'sha mavlidadanmi yo qaynasidan shikoyat qilganmikan? O'shani qilgan bo'lsa bizga ham aytinglar, balki o'sha janjal biz bilmagandirmiz. Ha u o'tgan menga ham aytmaganda, onasiga aytishdi, men eng yaqin nimas edim. Menga ham aytmaganda, yo mavlidadanmi yo qaynanasidanmi shikoyat qilmaganmi? O'shani qilgan bo'lsa sekin menga ham aytinglar, men biz ham men ham bilayin, baribir savol javob bizda ketyapti. Ilgari bo'lgan bo'lsa balki biz bilmagandirmiz. Onasi, keyin onasiga ham aytdim. Sizga shunaqa oldingi tushunam muammo bo'lgan bo'lsa opajon bir og'zim dedim. Yo'shimiz yon qo'shnisi shu mahallada ishlardi. Bu sherigimda yon qo'shnisi, mana shu Mevazor mahalla fuqarolar yig'ini rais o'rinbosari bo'lib ishlardi. O'sha yon qo'shnisi hozirgi opaxonida menga aytalmayapsiz nima yasi ketdim. O'sha qizga, o'sha ayolga jinday oilasi nojich bo'lyapti. Sekin ogohlantirib qo'ying desangiz bo'lmasmi desam, voy qizi nima? Sizga endi aytmadi desam, voy meni qizim o'zimga yetmagandadimi, sizga yetarmidi deyapti onasi. Roga shuna deyapti. Menga yetmagan sizga yetarmidi? Deyapti. Sizga aytish kerak edi, chunki siz mashin tumanida onasi hisoblanasiz-da. Jensovetda rais o'rinbosarisiz, to'g'rimi? Aytish kerak edi, deyapman. Birorta muammo bo'lgan bo'lsa biz hozir o'sha Ergashova, Mavlud opa bilan gaplashsak bo'ladimi? Ha, gapiraman. Chaqirib bering, opa. Tanganing ikkinchi tarafida bo'lgani ketaylik. Bir taraflama bo'lib qolyapti hozir nargi. Nima? Hozir. Rais bo'l shu masalada nima deb munosabat bildirasiz o'zingiz? Munosabat endi yanvarda, fevralda 3 marta kirilgan bu xonadonga. Biror marta murojaat qilmagan. Men mana salkam 3 yil ishlayapman. Biror marta bu oiladan murojaat kelib tushmagan. Men o'zim o'tgan yil ham, undan oldingi yil ham o'sha masjid imomi bilan Profesyonel inspektörlerle hemen halden kırıp çıkmamız. Murojaat bo'lmagan endi. Endi qaynatasi bizdan ko'cha boshqa bir ishlagan. Hamkorlashganmiz endi. Murojaat bo'lmagan. Endi o'sha kuni gaplashdik. Bularga ham murojaatga bormagan ekan. Nimasi? Masalan, singlisi, opasi. Endi qo'ni-qo'shnilar bilan hammasi suhbatlashdik. Endi 2 kun burun, 3 kun burun amakisi to'y bo'lgan ekan. To'yda ham juda xushchaqchaq bo'lib ketgan ekan. Shunga qadagan farzandi
to'ydan nimalardir nima qilgan ekan. Kelin bo'lib kutib olgan ekan. Hech qanaqa nima bo'lmagandi.